Uy kurarken de ustalarla mijozda ko'p muammolarga duch kelishadi, ko'p tushunmovchiliklar bo'ladi, ko'p do'g'urlar o'zgarish bo'ladi, chunki ustalar u narsani tushuntirib bera olmaydi. Qotgan ishini, slojnostini, qanaqa ishlatilishini tushuntirib bera olmaydi. Shunda muammo kelib chiqadi deb o'ylaymiz. Shunaqa paytlarda bizani chaqirishadi, biz muammoni yechib beramiz. Shunaqa muammoni ustidamiz hozir. Ha, men sizni tushundim. Hozir men shu bitta shu tarafni to'g'rilab beraman, bu tarafni bu tarafdan, bu tarafdan, bu tarafdan to'g'rilayman. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Men mana bu tarafga kerak emas bo'ldi. Men shu yerga harakat qilaman to'g'ri bo'lishiga. Shunaqa muammo bo'lishini xohlamasangiz, muammoni yechimini mutaxassislar bilan hal qilishingizni maslahat beramiz.